Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Бозор ва бизнес. Имрӯз мо қарор дорем ноҳияи Спитамен, деҳаи Фармонқурғон, як зили фурӯшӣ. Лайк мондана, подписаться кардана фаромӯш накунед. Марҳамат, тамошо мекунем, нархнавош чанд пул, ба шумо авзорша шумода нишон медиҳем. Mana bugun Spitamen nohiyasi, Farmonqo'rg'on qishlog'ida mana bir zil sotilar ekan. Kimga qiziq bo'lsa, layk bosib, подписка ni bosib qo'yishni unutmanglar. Narx navolarni sizlarga batafsil ma'lumotini berib o'tamiz. Qani, bo'lmasam boshladik. Ин зила гуфтанӣ бошем, ин рамаш 31 будааст, 31, рама 31. Ана пеши балон ин 70 фоизам, хеле қафода чорта балон навай гуфтестай. Мана қафо, балони қафо наппа нав, пачка мондагиай. Мана yangi qo'yilgan orqa to'rtta balon yangi. Mana қафош хеле 3,60 будай, дарозиш 3,60 ekan uzunligi. Mana ноҳияи Спитамен, деҳаи Фармонқурғон қарор дорад. Мотори ин зил дизел будааст. Мана кеда интересно бошад, таги навор номероша нависта мемонем, занг занед, срочно фурӯхта мешавад. Мана дуюм балон ҳама ҷош напа нав, чорта балон нав. Мана зил мехарам гуфтагӣ одамо бошад, занг занед, бо арзон мешавад. Нарх навоша 40 000 сомон гуфтеста, бо савдо мешавад. Narxini 40 000 somon deyapti, yana savdo bo'ladi. 40 000 somon. Mana shumoda дурунӣ салонро нишон медиҳем. Mana дурунӣ салон. Мана кеда интересно боша, таги навор номерроша нависта мемонем, занг занед. Мана калитош ҳаста. Ами як калита заводить мекунед, тамом. Мана дуруни салон. Салонда чи mana shunday holatda. Mana mahkam kirdi, хеле маҳкам мекунед, тамом. Мана состояние мотор. Мана дуруни мотор ҳам хеле. Мана омада бо проверка кардан мегирӣ. Ҳамин зил хай карда гаштаги одам боша, худтон мефаҳмед, омада худтон хай карда. Як аккумулятор мемонад, тамом. Ҳозир заводить кунем, аккумулятор набудааст. Барои ҳамон заводить накардем. На ҳад гуфтестай. Мебиёй, як аккумулятор мемонӣ, тамом. Хай карда мерӣ. Ана кеда интересно бошад, агар навор номерош ҳаста, занг занед, ба номи Бозоро бизнес мебиёрӣ, бо арзон мекунад. Нархош 40 000 сомон, бо муомила дорад. Нархи 40 000 сомон, яъне муомилasi bor, kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Shu bitta akkumulyatorni qo'yadi, tamom, заводить bo'ladi deyapti. Arqa balon to'rttasi yangi, arqa kuzov 3,60 ekan. Mana длинный zil. Bemalol xarid qilishlari mumkin. Zilda tushungan odamlar bo'lsa, bemalol o'zlari kelib проверка qilib olaverasizlar. Омада проверка карда гирифта мегиред. Лайк мондана, подписаться кардана фаромӯш накунед. Сиҳати саломат бошед. Лайк bosib, подписка ni bosib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bozor va biznes kanalidan uzoqlashmanglar.